Merhaba barchangiz kanalimga. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini men o'tkazdim. Aziz obunachilar, bugungi video rolimiz Buxoro avtomobil bozoridan Nexia uch ravonlar narxi bo'ladi. Hafta kuni yakshanba kuni sanasi 2 aprel 2023 yil. Bizni musofir yurtdan yurib ko'rayotgan akalarimiz, oldin boshlar zamon bo'lsin, oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat kelishi hammalaringizga nasib bo'lsa Alloh deb qolamiz. Videolarimizni o'tkazmasdan ko'rasiz deb umid etaman. Qani, video yoqsa like tugmasi bilan podpisasi tugmasini bosish uchun. Videoga marhamat. Nexia 3 ravonlar narxiga. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Kimga agar Chakman, Fav, Hova yuk mashinalari, mikroavtobuslar va avtobuslar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol China Motors kompaniyasiga murojaat qilishlaringiz mumkin. Xo'p, Telegram chatlarimizni sizlarga taklif qilamiz. Telegram chatimizga o'z mahsulotingizni sotish va sotib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Qo'shilib a'zo bo'lsangiz, xo'sh, hammasini shu yerdan topishingiz mumkin. Barchasiga Bek Buxoro kanalidan ko'rdim deb xarid qilgan mijozga chiroyli qilib skidkalari bor. Bek Buxoro kanalini Moskva va Moskva oblastida yashayotgan obunachilar diqqatiga, kim agar immigratsiyani to'lgan bo'lsa, Qozog'iston chegarasiga kirib chiqib qilish maqsadida bormoqchi bo'lsa, mana shunday komfort mashinalarni sizlarga taklif qilib qolamiz. Avtomashinamiz qulayligi zo'r, zaryadchiklar bilan jihozlangan. Qishni kuniga mana shunday komfort bilan mashina bilan borsangiz, umuman qiynalmaysiz. Narxlariga chegirma bor, kanal nomidan telefon qilgan mijoz uchun. Avtomashina zo'r. Akamiz Buxoroning farzandi. Sizlarga taklif. Xo'y, mana Nexia uch ravonlar qatoridan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuni yakshanba kuni sanasi 2 aprel 2023 yil. Birinchi avtomashinamiz mana shu qarshimizda turgan oq rangdagi Nexia 3 avtomashinamiz. Xo'y. Rullar gidravlika, ekonomayzeri bor, ABS-lari bor, 3-chi paket elementan gaz konditsionerlari bor, motor holatlari ajoyib holatda. Diskasi, Euro diski, balonlari yangida shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada chuqur kigizilmagan, endi uni tashlamagan. Korobka mexanika ko'rishlaringiz mumkin. Metan gazimiz zapasga tushgan. Xo'p. Yili 2021 yurgan nechi kilometr? Yurgan 13 ta. Yurgan 60 mingda kraskasi. Kraskasi toza. Toza. Pul nechi pul so'rayapsizlar? 11200. 11200 so'ralibdi. Savdosi bor. Kelishlar, ha? Kelishlar. Nasib bo'lsa. Ha, telefon nomeringiz ayting. 90. 90lik 614. 614. 670. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Buni sizlarga mokri asfalt svetdagi Nexia 3 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Yil necha aka? 2016 yilda ishlab chiqarilgan. Konditsionerlari bor, rullari gidravlika, ekonomayzer va ABS-lari bor. Yoqilg'isi benzinda avtomashinamizda, motor holatlari ajoyib. Diskasi, o'zining Euro diskasi, balonlari holati ham o'rtacha. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada chuqur kigizilmagan, nena olim tashlanmagan. Korobkamiz mexanika, pozitsiyasi 2-chi pozitsiyadan avtomashinamizning orqa yuk xonasini sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Zapasga tushgan ekan bir marta, ikki marta. O'zi yana nima lafz? Kraskasi qanaqa? Petnosi bor. Petnosi bor. Yili 2016 yurgan nechi kilometr? 38 ta. 38 ming. Puli nechi pul so'rayapsizlar? 9300 so'ralyapti. Savdosi bor, arzon bo'ladi, nasib bo'lsa. Bo'ladi. Ha, telefon nomeringiz ayting. 93lik 658 4142. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Nexia 3. Xo'p, mana sizlarga Nexia 3 dan ko'rsatishga davom etamiz. Oq rangdagi Nexia 3 avtomashinamiz. Rullari gidravlika, 4-chi paketli metan gaz konditsioner, ABS-lari bor. Ekonomayzerlarigacha bor avtomashinamiz. Gaz va benzinda yoqilg'i turi. Diskasi 8 diska, razmeri 16 maka. 16 razmerdagi 8 sakat diskalarimiz. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada chuqur kigizilmagan, gazon tashlab qo'yilgan. Korobkamiz mexanika, pozitsiyasi 2-chi pozitsiyadan. Ko'rishlaringiz mumkin. Metan gaz balonimiz, zapaskamiz tushgan, damkrat balon qulishlagacha bor. Hmm.
Kraskası kana aka buni? Tolza kraskası. Kraskası tolza yili 2000 20. 20. Yurgani chaqi? Yurgani 39000 km. Pulu nech pul so'rayapmiz? 11.5. 11.5000 so'rayapmiz. Savdosi bor. Tushirib beramiz nasib bo'lsa aka. Ha, telefon nomer zaten. 91lik 404 85 54. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. Xo'p, JK rangdagi Nexia 3 dan ko'rsatamiz. Yil nechaga? 19-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3. Xo'p, 3-chi pokoleniya metangaz, rullari gidravlika, ABS bor, ekonomayzer, konditsionerlargacha bor avtomashinamizda. Mana bu amerikanga yopishtirib qo'yilgan. Diskasi yevro, balonli yumshoq podyomlik. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Yo, ha, ko'rsataymi? Mana. Mana shu narsalari bor, pultlari. Xo'p, chixol kiygizilgan, ninolim tashalgan, korobka mexanika, Tesla monitorlari o'rnatib qo'yilgan, orqa salonlari. Avtomashinamizni. Stoplayam, o'zgartirilgan, zadni vid kameralari bor. Ay. Запаска шкаф. Салом. Ака яхшы, сау яхшы. Яхшы мөхсү. Хой, бака йыл 2019 риз жүргән нечә километр бу? 66000 км. Краскалары кана? Арка ишек бар. Арка шопер тараф арка ишегидә краскасы бар. Пулы нечә пул сорыйсыз? 10600 айтылыпты, савдосы бар, насы булса арзан булады, ака. Хой, телефон номерыгыз айтыгыз. 97'lik 868 33 31. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Bu narsalarga Nexia 3 avtomashinasidan ko'rishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'p, rullari gidravlika, ekonomayzer, ABS bor, konditsionerlari bor. Yil 2020. Xo'p. Yoqilg'i benzin. Benzin 25 litr. Aha. Diskasi yevro diska, balonlari holati ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Sog' bo'ling. Oynalar knopkada chixol kiygizilmagan, nenolim tashalmagan. Korobkamiz mexanika, audio sistemalarigacha bor. Mana shu Nexia 3 avtomashinamiz. Orqa yukxonasi, servisni knishkasi, yana nimadir bor. Zapaska tushmagan, damkrat, balon kluch. Avtomashina holati ajoyib. Hozir egalaridan ma'lumotini olamiz. Aka, yili 2020 yurgan nechta dedingiz? 29-oy. 29 yurgan 25-da. 9-oy 25000 km yurgan. Qolmaradmi? Aha. Pulni nechta so'rayapsiz? 11200 so'ralyapti. Savdosi bor, tushirib beriladi. Tushirib beramiz. Nasib. Telefon nomeringiz ayting. 91lik 242 33 30. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib bog'lanib xarid qilishlaringiz mumkin. Mana sizlarga Nexia 3 dan ko'rsatib o'tamiz. Shuna Nexia 3 avtomashinasidan ko'rishga davom etamiz. Konditsioner, rullar gidravlika, 4-chi pokoleniya metangaz, ekonomayzer, ABS-lari bor avtomashinamizda. Xo'p. Diskasi yevro diska, balonlar yumshoq podyomlik. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Oynalar knopkada, chixol kiygizilmagan, nenolim tashalgan, korobkasi mexanika, pozitsiyasi 2-chi pozitsiyadan audio sistemalari bor, ishlab turibdi. Xo'p, orqa yukxonasini ochib ko'ramiz. Sizlar bilan birgalikda. Xo'p, metangazlari zapaska tushmagan. Barama o zaka. Ha, o'tirak ola. Xo'sh, yil 2018. 18 yurgan nechta? 72da. Puli nech pul? 1.5. Kami bo. Kelishamizmi nasib bo'lsa? Telefon nomeringiz ayting aka. 93lik 455 7192. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz. Mana sizlarga aziz obunachilar, oq rangdagi Nexia 3 egalaridan. Qaysi tuman?
Olat tumanının moşinası özümüz obunachilardan. Avtomashinamiz motor holatlari, konditsionerlari, borlari, gidravlika, ekonomizer, 4-inchi pokoleniya metangaz va ABS-lari, motor holatlari ajoyib Mers abilsovkalar qilib qo'yilgan. Diskasi, Euro diska, balonlari holati ham yangida. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada chixol kiygizilgan, enolim tashalgan. Korobkasi mexanika. Mana shu. Metan gazlari zapaska tushmagan, damkrat, balon kuch hammasi joy-joyida. Mana shu. Qaysi naga? Boramiz? Xo'p, aka, yili 2016, yurgan nech kilometr? 123 000. Kraskasichi? Shopirni eshigida kraskasi bor. Ha. Pulini nech pul so'raysiz? 9 mingdan arzon qilib beramiz. Xo'p, telefon nomeringizni ayting. 93 000. 776. 576. 55 15. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar avtomashina egalaridan. Mana. O'zimdan mana, texpasport yonimda. Egalarini o'zlarining nomlariga, tirikchilik emas, dehqonchilik. Xo'p, buni sizlarga JK rangdagi Nexia 3 dan ko'rsatib o'tamiz. Avtomat korobka. Yili nechchi? 19. Konditsioner bor, rullar gidravlika, ekonomizer, 4-inchi pokoleniya metangaz, ABS-lari bor. Avtomashinamiz motor holati ajoyib holatda. Diska, saka diska, balonlari yangi. Izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada akvaprint taqilgan, o'zi radnoy chixol kiygizilmagan, enolim tashalgan. Korobka mexanika, audio sistemalari bor avtomashinamizda. Xo'p, balonlar yangida tushgan, lekin damkrat, balon kulishlar, mana orqa yuk xonalar. Xo'p, yili 2019, yurgan nech kilometr aka? 45 000. Yurgani 45 000 kilometr. Kraskasichi? Top-toza. Top-toza. Pullar nech pul so'rayapsizlar? 12.5. 12.5. Telefon nomeringiz? 90 000. 414. 53. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, avtokreditga imkoni bormi? Qilib beramiz. Avtokreditdan imkoni bor. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Nexia 3. Xo'y, buni sizlarga Nexia 3 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Nexia 3 avtomashinamiz. Xo'p. Rullari gidravlika, 4-inchi pokoleniya metangaz, ekonomizer, ABS-lari bor, konditsionerlari bor avtomashinamizda. Xo'p. Diskasi Euro diska, balonlari yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada chixol kiygizilmagan, enolim tashlanmagan. Korobka mexanika, pozitsiyasi 2. Pozitsiyasi 2 da aka. Moshimandan 2020-yil, uzunligi 1. Ha. 2-chi pozitsiya 17 000 metangazlari. Zapaskalar tushmay tushgan ekan. Bitta kilo kraskasi. Sheramı? Xo'p, yili 2020-21, kultex pasport 20, kuzov 21, ha? 21, ha. Yurgan 67 000 dediniz. 67 000, metan 4-inchi pokoleniya, 4 balon yaxshi. Aha. 1700 so'raymiz, yana bir o'tib beramiz. 1700 dan bir nima o'tib beramiz, nasib bo'lsa. Telefon nomeringiz ayting. 90 000 635 24 24. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. O'sha Nexia 3 avtomashinamiz. Bu buni sizlarga 2017-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Nexia 3 avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'p, 1-chi pozitsiya, 3-chi pokoleniya metangaz, ABS-i bor, rullari gidravlika, ekonomizerlari bor. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlarga? Diskasi Euro diska, balonlar yumshoq. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalarimiz ruchnoy, chixol kiygizilmagan, enolim tashlanmagan. Korobkamiz mexanika, ko'rishlaringiz mumkin buni. Mana
şu Nexia 3 avtomaşinamız. Metan gazımız. Yön tamamları. AKV'nin 7'de 100 binde yürüyen kraskası ki? Yok. Kraskası toza. Pulun ne iş mi soruyoruz? 4200 lira loptu. Sağdosu bor. Nasıl bize düşürür beniniz ha? Kuma koklasa. Telefon numarı zaten. 93'lik. 475. 0085. 0085 ha? Kim yemek olursa alakaya çıkarsa. 2017 yılında işler çıkarılıyor. Nexia 3.